birgina yo'l harakati qoidalarini buzish uchun berilgan jarima sizni green card olishingizga to'sqinlik qilishi mumkin. Mijozimizning green card intervyulari davomida USCIS ofitseri ularni speeding ticket, ya'ni tezlikni oshirish uchun olgan jarimalari haqidagi ma'lumotlarni so'radi va biz ushbu ma'lumotlarni taqdim etdik va shunga qaramasdan ofitser ushbu speeding ticket, ya'ni tezlikni oshirish uchun berilgan jarima qay holatda, qachon, nega berilganligi va qanday oqibatlar bilan yakunlanganligi, ya'ni bu bo'yicha sud qarori chiqarilganmi va sud qarori chiqarilgan bo'lsa ushbu qarorda nima deb yozilgan va ushbu qarorni hattoki ofitser rasmiy nusxasini ham so'radi. Ushbu xabarni yetkazishimizdan sizga maqsad shuki, ya'ni green cardga hujjat topshirayotganingizda qanday javobgarlikka tortilgan bo'lishingizdan qat'iy nazar, AQSh hududida, ya'ni xoh jinoiy, xoh ma'muriy yoki oddiygina shtraf bo'lsa ham, albatta ushbu holatlarga yaxshilab e'tibor bering va advokatingiz bilan intervyuga qatnashishdan oldin maslahatlashgan holda barcha hujjatlarni to'liq yig'ib, ana undan keyin intervyuda qatnashishni sizga maslahat beramiz.